Paxtachi tumanining Qarnabota cho'llarida har bir qadamni o'ylab bosish kerak. Chunki bu yerda toshbaqalarning ko'pligidan har soniyada ularni uchratish mumkin. Oyog'ingiz ostiga qarab yurmasangiz, toshbaqalar ko'pligidan ularni bosib olishingiz hech gap emas. Jonivorlar qir adirlar va hatto avtomobil yo'llarida ham uchraydi. Bugungi hikoyamiz tabiat jonivorlari haqida emas, yurtimizning cho'l adirlarida yastanib yotgan, bepoyon kengliklarda o'sayotgan isiriqlar va uning makoni haqida. Paxtachi tumanidagi Qarnab ota va Nurobod tumanidagi Saxoba ota yaylovlargacha bo'lgan yuzlab gektar maydonda har bahor isiriq o'sib chiqadi. Bu tabiatning o'zining inomi, bu yovvoyi holda bo'ladigan o'simlik, bu o'zi chiqadi, ko'p yillik o'simlikdi. Bir yilda bir marta pishadi, pishgan vaqtda shu yerda qishloqning aholisi yig'ishtirib, o'z ehtiyojiga yarasha oladi. Bu yerda asosiy eng tiqis bo'lib yaxshi chiqadigan joyi sher. Qishloqning hamma joyida qishloqning ishlarida ham bor ko'rdingiz. Isiriq shunchalik tig'iz o'sganki, yozgacha bu o'simlikning har bir tupi yarim metrdan ortiq maydonni egallaydi. Isiriq gullab pishganidan keyin bu hudud isiriq teruvchilar bilan to'lib toshadi. Hozir mavsum emas, chunki bu asosiy kuzda yig'ishtiriladi. Kuzda pishib tayyor bo'ladi. Pishgandan keyin kuzda hamma yig'ishtirib, o'zini ehtiyojiga yarasha har bir oila chiqib yig'ishtiradi. Asrlar davomida ishlatib kelinayotgan isiriq xalq tabobatida ham, zamonaviy tibbiyotda ham ahamiyatli va juda shifobaxsh hisoblanadi. Oddiy isiriq bizning qishlog'imiz nomini tanitgan, deydi Qarnobota qishlog'ida yashovchilar. Hazarasman hazardatga davo degan. Bizani qishlog'imizga kim kelsa, birinchilik hazarasman bering deydi. Bizani shahardagi og'aylarimiz kelsak, biz unga ikkita non bermaymiz, bir xalta hazarasman berib yuboramiz. Joniga suqib olib ketadi ular. Hazarasman doim shamollashni oldini oladi, ko'zni, suqni, daje tumorchalar qiladi, tumorchalarning ichiga ham hazarasman solamiz biz. Shoira Shukurovaning aytishicha, bu qishloqda istagancha isiriq topish mumkin. Odamlar yozda g'amlab qo'yadi va kelasi yil hosilgacha turli kasalliklarga davo sifatida ishlatishadi. Sonra lavam terib qo'ysa terish mumkin, chunki bizning dashlarda juda ham ko'p o'zi chiqadi, bu xudoning bergan ne'mati. Yosh bolalar ham teradi, kerak bo'lsa yosh kattaroqlar ham chiqib teraveradi. Nasiba opaning so'zlariga ko'ra, isiriqni turli urf-odatlarni amalga oshirishda ham foydalanishadi. Masalan, yangi uyga ko'chganida, yangi chaqaloq kelganda, oilada kimdir shamollaganda, albatta isiriq tutatishadi. Isiriqning qanday kasalliklarga davo ekanini oramizda bilmaydiganlar deyarli yo'q. Ayniqsa hozir virusdan himoyalanish paytida isiriqning bahosi va qadri yanada oshib ketdi. Shaharlarga olib ketib, lekin sotib atadi, lekin bu yerda hech kim sotmaydi. Kuzda kelsangizlar, hammaning uyini orqasida prislangan hadrasmanlar bo'ladi hammaning uyining orqalarida. Agar siz ham qishga isiriq g'amlab olishni xohlasangiz, paxtachi yaylovlarga keling. Ular sotilmaydi, bepul beriladi. Ko'tara olganingizcha olib ketasiz. Qarnabotaliklarning mehmon navozligidan bahramand bo'lasiz. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.